بابا نورمال شرط اوتري بابا حرمت قلب گپری اپن یا بریتون یا منوت نردو منوت خارش ازین باتل سی بولیش پاجالستا شای چقینلا شو بلا بیت بر گپری اوینای کیم بلا سردار بلا سردار بلا بر گپری بیت اوینای چقینلا التماس داو ما سی اوتر بابا اوت اوتر اوتر ترسا اوینای ما تخوم سندر اکلین chiqib ketayotgan bo'lsak biz shartni bajarmaymiz. Yo'q, chiqmaysan. Shart bajar, yutqazdingmi bajar, shantazi qilma. Davay. Yo'q, bajaraman. Tur, o'rningdan bajar. Dakasi o'ynay. Bobaga shart beray. Ya, shartni qana berasan, men yutdim. A bobaga shart berang. A bobaga sen qanday shart berasan, men yutyapman. Men bermayman, siz boboga shart bering, hammamiz uchalamiz birdan. Siz bering shart boboga. Orqaga qarab 20 ta o'tirib tursin, deyapman. Sardor, ketdik, bir gapir, bir marta o'ynaylik. Bular bilan keyin dalish qiladi. Adinadan bitta o'ynaylik. Ketdik, o'ynaymiz, dakansa. Yo'q, bitta battle o'ynaylik, keyin qaytib qo'yishlamiz. Go'mi? Bitta battle o'ynaylik, bitta battle. Yo'q, shartni bajaring. Yo'q, ha, normal shart bering onasini yemsin. Bunaqa butukaga o'tirib tur, bunaqa narsa kerak emas. Taxta ekanlar, nurmi? Mana pul so'ysak, bu cheeske tegaga bunaqa narsa qilmaymanman. Uka, gapdan qara. Bobo, eshiting, bobo. Peshonangizga ko'tman deb yozingki, o'ynayman. Ya, bla. Kerak emas bunaqa narsalar. Bratishka, не издевайся. Не издевайся, братишка. Братишка, не издевайся, я тебе говорю.